Siz hali ham o'z o'rningizni yo'qotmagansiz va boshqa imkoniyatlarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Yanada yaxshiroq bo'lish uchun bugun sizda imkoniyat mavjud. Nima uchun yaratilgan bo'lsangiz, shunga intilishga imkoningiz bor. Bu dunyodagi har bir inson turli rollarni o'ynab ko'rish, chegaralarni sindirib o'tish qobiliyatiga ega. Qanday qonun-qoida qo'yishlaridan qat'iy nazar orzuga erishishda bu to'siq bo'la olmaydi. Siz oddiy bankir, oddiy aka yoki oddiy bir farzand emassiz. Barcha inson bu dunyoda o'zi o'ylaganidan ko'ra ko'proq ahamiyatga ega va o'zlari tasavvur qila oladigan kuchdan ko'ra ko'proq kuchga ega. O'zingiz orzu qilgan hayotni yashashingiz mumkin. Kelajak sizning to'g'ringizda, sizni kutib turibdi. Biroq orzuga erishish uchun avval uni ko'ra olish, so'ng unga ishonish, so'ngra esa orzularingizni amalga oshirish uchun miyangizni ishlatishingiz, harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Diqqatni jamlab keraksiz narsalarga chalg'ishni bas qilganingizda, bitta ishni mahkam tutib, u bilan jiddiy shug'ullanishni boshlaganingizda, qayta va qayta harakat qilganingizda xuddi zerikarli ishni bajarayotgandek, har kuni bir xil ahamiyatsiz ishni takrorlayotgandek ko'rinishingiz mumkin. Hatto natijalar ham juda ahamiyatsiz ko'rinishi mumkin. Ammo mana shu kunlik kichik o'zgarishlar buyuk natijalarga olib keladi. Shunday paytda miyangizda shunday jarayon kechadi. Miya alohida neyronni ajratib chiqara boshlaydi. Bu neyron miyadagi Alexandrocyte nomli hujayrani ishga tushiradi. Bu esa myelin, ya'ni qobiliyatlarga tegishli bo'lgan neyronni erkinlikka chiqaradi. Mashq qilar ekansiz myelin ishga tushaveradi va o'rganish vaqti yanada tezlasha boshlaydi. Anglash jarayoni ham yuqoriga ko'tariladi va tezkorlik oshadi. Bu eng ulkan natijalarga erishgan insonlarning siri hisoblanadi. Bu tug'ma qobiliyatdan emas, balki kunlik mashg'ulotlar, tinim bilmay harakat qilish, butun diqqatni bir joyga qaratib, orzu yo'lida qurbonliklar berish tufayligina sodir bo'ladi. Buyuk hayot, inqiloblar, keskin o'zgarishlar emas, balki kichik-kichik rivojlanishlar oqibatida yuzaga chiqadi. Oz-ozdan doimiy harakatda bo'lganlargina poygada g'olib bo'la oladi. Har kun doimiy bajarib boradigan ishingiz baridan muhim. Bu haqda o'ylab ko'ring. Har bir kun bajarayotgan kichik amallaringiz bilan hayotingizni shakllantirib boryapsiz. Har bir daqiqada siz kelajagingiz poydevorini quryapsiz. Shunday ekan, kichik g'alabalar katta ahamiyatga ega. Muqaddas kitoblarda aytilishicha, biz o'z so'zlarimizning mevalarini yeymiz va gapirayotgan paytlarimiz urug' ekayotgan hisoblanamiz. Shunday ekan, urug'larning foydalisini ekayapsizmi, yo'qmi? Shuni aniqlashtirib oling. Agar olma istasangiz, olma urug'larini eking. Agar apelsin istasangiz, kaktus, zaharli o'tlar yoki qo'ziqorin urug'larini ekmang. Har kim ekkanini o'radi. Boshqacha qilib aytganda, negativ fikrlar bilan yashab, hayotingizdan pozitiv narsalar kutmang. Mag'lubiyat to'g'risida so'zlab, g'alabani kutmang. Umidsizlik, yetishmovchilik haqida so'zlar ekansiz, omadni, mo'lko'lchilikni kutmang. So'zlaringiz yomon bo'lsa, hayotingiz ham shunday kechadi. Agar yetishtirib olayotganingiz sizga yoqmayotgan bo'lsa, boshqa urug'larni ekishni boshlang. O'zimiz anglamasak-da, biz doim o'zimizni shakllantirib boryapmiz. Tomosha qilayotgan narsalarimiz, atrofdagi odamlar, o'ylayotgan fikrlarimiz bizni ich-ichimizdan shakllantirib kelyapti.
Agar hamkasblaringiz bilan boshliqni g'ibat qilish yoki birovni masxara qilish uchun suhbat qurayotgan bo'lsangiz, ochko'zlik va g'ibat kabi hurmatsizlik shakllari sizning ichingizdan joy olayotgan bo'ladi. Shunday qilib, ichingizda nimani shakllantirsangiz, kelajakda u sizni shakllantiradi. Siz buni istamasligingiz mumkin. Aslida yaxshi inson ham bo'lishingiz mumkin. Biroq atrofingizda ana shunday insonlarni to'plashdan voz kechmas ekansiz, siz bu salbiy xususiyatlardan qochib keta olmaysiz. Chunki shular siz ekayotgan urug'lar bo'lib xizmat qiladi. Agar ichingizda doim negativ fikrlar bo'lsa, men hech qachon yaxshi bo'la olmayman. O'zimga tengini hech qachon uchratmayman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, siz umidsizlik, qo'rquv mevalarini yetishtirayotgan bo'lasiz. Qanday inson bo'lishni istayotganingizni bilish uchun orzuingizdagi holatda bo'lgan insonlar bilan ko'proq vaqt o'tkazing. Omadsizlikdan qo'rqmang. O'zingizni birovlar bilan taqqoslamang. O'zingizni past baholashni bas qiling. Sizni buyuklikka erishtirishi mumkin bo'lgan narsalardan qochishni bas qiling. Agar muvaffaqiyatsizlik xavfi bo'lmasa, hech qachon yutuqqa erisha olmaysiz. Agar sizni tanqid qilishlari qo'rquvi bo'lmasa, ovozingiz hech qachon baland chiqmaydi. Yo'qotish xavfi bo'lmasa, birovni chin dildan seva olmaysiz. Maqsadlarga intiling va bu yo'lda xavf-xatardan cho'chimang. Agar oldingizga maqsad qo'ymagan bo'lsangiz, vaqtni shunchaki isrof qilayotgan bo'lasiz. Vaqt sizni maqsad topishingizni kutib o'tirmaydi. Nima uchun tug'ilganingizni bilmasangiz ham vaqt yurishdan to'xtab qolmaydi. Agar 90 yoshga borib maqsadingizni kashf etsangiz, siz juda kech qolgan bo'lasiz. Siz hech qachon qanchalik yosh ekanligingizni anglay olmaysiz. Balki 2 yildan keyin vafot etarsiz. Demak, shunda bor yo'g'i 2 yilingiz qolgan bo'ladi va siz qari hisoblanasiz. Balki siz 50 yoshdasiz va o'z vaqtida daraxt ekmaganligingiz uchun afsuslanayotgandirsiz. Daraxt ekish uchun eng to'g'ri vaqt qachon? 20 yil oldinmi yoki bugunmi? Shunday qilib, agar 50 yoshda bo'lsangiz u imkoniyatlar ortda qolib ketganidan afsuslanayotgan bo'lsangiz, hammasini hozir boshlang. Hechdan ko'ra kech. Vaqt va yosh to'g'risida ko'p ham qayg'urmang. Bu sizni chalg'itadi. Siz esa diqqatni jamlashni o'rganishingiz kerak. O'zingizga, g'oyalaringizga, vijdoningizga ishonishingiz va shu ishonch orqali o'z yo'lingizni topishingiz kerak. Qo'rquvni batamom yengishingiz shart emas. Shunchaki qo'rquv sizni to'xtatib qo'yishiga yo'l qo'ymang. Qo'lingizdan kelganicha yaxshi yashang. Men va'da beraman. Orqaga qaraganingizda hayotingizdan ko'nglingiz to'q bo'ladi. Siz o'z kasbingizda yaxshi mutaxassis va o'zingizni yaxshi boshqara oladigan inson bo'lsangiz ham, yangi bilimlar olishdan to'xtamang. Bilimga o'ch bo'ling. Xavf-xatarlardan chekinmang. Axir siz atrofingizdagi dunyoni o'zgartirmoqchisiz. Agar yaxshi yashamoqchi bo'lsangiz, birorta maqsad toping va o'sha maqsad ustida ishlashni boshlang. Vaqt o'tgach, 5-10 yil o'tganidan so'ng siz o'zingiz xohlagan kiyimni ustingizda ko'rasiz. O'zingiz istagan mashinani haydayotgan bo'lasiz. Qayerda yashashni istagan bo'lsangiz, o'sha yerda istiqomat qilayotgan bo'lasiz. O'zingiz kim bo'lishini istagan bo'lsangiz, o'shanga erishgan bo'lasiz. Hozir ayni shularni boshlash vaqtidir. Bunga kim qodir? Xohlagan bir inson. Siz birovlarga hayot berish uchun yaratilgansiz. Aynan shu sabab siz dunyoga kelgansiz. Rivojlanishni, yaxshilanishni, parhez qilishni, biznes qilishni, kitob yozishni, kino olishni, uy qurishni, kompyuter yoki biror mobil qurilma yaratishni istaysizmi? Qayerdan boshlaysiz? Xuddi mana shu yerdan boshlaysiz. Qachon boshlaysiz? Ayni damda boshlaysiz. Harakatni keskinlik bilan boshlang. Qani, olg'a!